Taylor'da kolej direktörü Orun Bosarı diplomunu 500 AKŞ dolarına satmakçı buldu. 2020 yıl 2 Mart günü Davlat Xavfsizlik Xizmati Taylor tuman bo'limi departamentining Samarqand viloyat boshqarmasi va Taylor tuman bo'limi xodimlari pora olayotgan asli Taylorlik Samarqand tumani Ravonak qurilish va sanoat kasb-hunar kollejining xo'jalik ishlari bo'yicha direktor o'rinbosarini ushlashdi. Sud hujjatlarida aytilishicha direktor o'rinbosari muqaddam o'zi ishlaydigan kollejga kirib, oilaviy sharoit tufayli o'qishni tashlab ketgan sobiq talabaga kollejlar boshqarmasidagi tanishlari orqali uning istaklarini amalga oshirishni va'da qilgan. Tergov ma'lumotlariga ko'ra 3 yil davomida amalda o'qimagan va imtihonlardan o'tmagan bo'lsa-da sobiq talaba qizdan o'qishni tugatganligini tasdiqlovchi hujjat va diplomni tayyorlash uchun pul talab qilgan va olgan. Aynı paytda jinoyat ishlari bo'yicha Taylor tuman sudida unga nisbatan ikkita modda asosida qo'zg'atilgan jinoyat ishi ko'rib chiqilmoqda. Sudlanuvchi Safarov Husnuddin Samarqand tumani Ravonak qurilish va sanoat kasb-hunar kollejining direktorining xo'jalik ishlari bo'yicha o'rinbosari vazifasida ishlab kelib, unga murojaat qilgan, ya'ni fuqaro Milikovaga kollejining o'rta maxsus diplomini olib berish evaziga mansabdor shaxslarga pora berishga qiziqtirib, uni dalolat qilib 500 AQSh dollari so'ralgan. Natijasi Melikova Safarovni harakatlari noto'g'ri ekanligini anglab yetib, o'z ixtiyori bilan huquqni muhofaza qiluvchi idoralarga ariza bilan murojaat qilgan. Jinoyat kodeksining 25-moddasi orqali 168-moddasi 1-qismi bilan 2 yil muddatga muayyan hukmdan mahrum qilinib, 2 yil muddatga ahvolchisi jazosi berilishini. 28-moddasi orqali 211-moddasi 1-qismi bilan 3 yil ozodlikdan cheklash jazosi tayinlanishini. Jinoyat kodeksining 59-moddasiga asosan uzil kesil 2 yil muayyan hukmdan mahrum qilinib, 3 yil 6 oy ozodlikdan cheklash jazosi tayinlanishini so'rayman. Sudlanuvchi Husniddin Safarov va sobiq talaba o'rtasidagi yozib olingan so'zlashuvlar, ekspert kriminalistlarning xulosasi va unga ilova qilingan fotosuratlar jinoyatni inkor etib bo'lmaydigan isbot. Shu qo'zbol sizdan kechirim so'rayman. Bilmay ish qilib qo'ydik. Qilgan ishimdan qattiq pishaymonman. Shu qonuniy yengilroq jazo berishingizni xohlayman. Uzr. Oxirgi so'zim yengilroq jazo aniq qilsangiz, shu bolalar bor edi. Qilgan ishimdan pushaymonman. Chunki qaytib bu ishni ikkinchi marta qilmayman. O'zbekiston Respublikasi nomidan sudlanuvchi Safarov Husniddin Asliddinovich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25-moddasi orqali 168-moddasi 1-qismi. Sud kollej direktori o'rinbosarining harakatlari aldash, ishonchni suiiste'mol qilish, sobiq talabani mansabdorga pora berishga qiziqtirgani uchun unga qo'yilgan moddalar to'g'ri kvalifikatsiya qilingan deb hisobladi va bir qator cheklovlar tayinladi. Sudning hukmiga ko'ra Safarov Husniddin O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25-moddasi orqali 168-moddasi 1-qismi, 28-moddasi orqali 211-moddasi 1-qismi aybli topib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-61-moddalariga asosan tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'l bilan uzil kesil, ya'ni 2 yil muddatga moddiy hamda mansabdorlik lavozimlarda ishlash huquqidan mahrum qilingan holda 3 yil 1 oy muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlandi. Mutabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.